60ga kirsalar ham qo'yilib, qarilikni bo'ynilariga olmabdilar-da. Davlatlariga, hozirgi kuch-quvvatlariga ishongan bo'lsalar kerak. Ertaga beldan quvvat, oyoqdan mador ketib qolganida hollaridan kim xabar olarkin? Oxirgisi hammasidan o'tib tushdi. Zikrillaboy o'zlaridan salkam 30 yosh kichik qizni nikohlariga olib yashab yuribdilar. Qo'shni ayol kimdandir eshitgan gapning rostligiga boshqalarni ham ishontirmoqchi bo'lib, o'z ko'zim bilan ko'rdim, deb qo'shib qo'ydi. 60ga chiqib, shuncha farzand orttirgan bo'lsalar ham atroflarida birortasi yo'q. Ayb o'zlarida. Qiz o'lmagur ham Zikrilla pochchamizning Mercedes mashinalarida sayr qilishga, markazdagi domga uchganda, pochchamizga qarilik hukmini o'tkazib, boshlari yostiqqa tekkanida yoshgina yorlari nima qilar ekan-a? Yoshlikdagi farzandsiz kechgan umr o'tar, ammo qarilik chog'ida ularsiz kechgan bir kun 1000 kunlik azobga teng. Ayniqsa farzandingiz bo'la turib holingizdan xabar olmasa o'ylab qolasiz, qayerda adashgan ekanman deb. Lekin endi xatoni to'g'rilashga kech bo'ladi. To'g'ri aytasiz. Qarigan chog'imizda hammamizning holimizga o'g'il qizlarimiz yaraydi. So'nggi nasibamizni og'zimizga tomizadigan, ko'mib qaytgach, ortimizdan Qur'on tilovat qilib yodga oladigan zurriyotlarimiz. Hofizlar nikoh oqshomi fayziga fayz qo'shdi. Ayniqsa hofizning onajon qo'shig'i barchani titratib yubordi. Onaizorning esa ikki ko'zi eshikda. Asadulla kelib qolsa edi deb haliyam umidvor. Ukasi borib to'yga aytib kelgan edi-ku. Nahotki shunday kunda jigarining quvonchiga sherik bo'lmasa. Arazlagan aka ukasining to'yi kuni uyda qanday o'tiribdi ekan? Yuraklari dosh berganini-chi? Hikmatulla bilan amaliy hamkor samarqandlik, buxorolik do'stlari, sinfdoshlari birin-ketin qutlashdi. Davraga to'yonaga kelgan gilam to'shaldi. Tabrik so'zini izhor qilayotgan ulfatlar o'rtaga kuyovning ota-onasini taklif qilishdi. Onaga qimmatbaho mato, televizor hadya etilib, otaning yelkasiga kimxob to'n tashlanib do'ppi kiyg'izildi. O'zbek yigitining mardi kiysada do'ppini, egilgan boshlarga do'ppi yarashmadi. Yelkangizga toshday botgan urto'nimlar muborak Zikrillaboy. Nozima, senga havasim keladi. Baxtingni topding. Ko'z tegmasin. Esingdami? Deya universitetda o'qishini oilaviy sabablarga ko'ra 2-kursdayoq tashlab ketgan Dilfuza yengilgina xo'rsindi. Kursdoshlarning diydorlashuv kechasiga kelgan ikki dugona talabalik davrlarini eslashdi. 6 dugona talabalar oshxonasida tushlik qilar edik, deb yodga oldi Dilfuza. Hammamizning birin-ketin fotiha to'yimiz bo'ldi. Men, Barno, Dilfuza, Dilorom, Lola, sen tushlik qilib o'tirganimizda hammamiz bir bo'lib qasam ichganimiz yodingdami? U kunlarni unutib bo'larmidi? O'sha kuni hammamiz talabalik hayotimizdagi eng oliy baxtimiz deb tan olgan edik. Nozima bugun 4 farzandning onasi, tinch totuv oilaning bekasi, turmush o'rtog'ining suyukli yori. U qachonlardir o'zi orzu qilgan bekami ko'z o'zbek ayoli. Dadajonim keldilar. Dadasining ishdan qaytishini har kuni uxlamay poylab o'tiradigan bolalar chopqillashadi. Dadajon, namuncha kech qolib ketdingiz. Ishim shunday kech tugashini bilasan-ku qizim. Meni hammadan yaxshi ko'rasiz-a dada. Jonimdan ham ortiq ko'raman. Bu uyda shunday suhbatlar ko'p bo'ladi. Turmush o'rtog'i farzandlarini suyib erkalayotganini ko'rgan Nozimaning ko'zlarida yosh qalqiydi. Bolalar to'polonning zo'ri bilan charchab uyquga ketadilar. Savol berish navbati endi Nozimaga keladi. U erini savolga tutadi. Qarab turib o'ylayman, dadam ham bizni erkalab suyganmikanlar? Sizga o'xshab ot-ot o'ynab, yelkalariga mindirib, farzandning shirin lazzatidan totganmikanlar? Qaydam? Siz ham otasiz, ular ham. Lekin siz farzandlaringizni bir kun ko'rmasangiz sog'inasiz. Betob bo'lsa kuyinasiz. Dadamchi, dadam bizni sog'inarmikanlar? Bilmasam.
Dadamni ko'rsam nafratimni bildirib, oldimga solib haydayman deb o'ylardim. Birinchi bor to'yimga kelganlarida aksincha yelkalariga osilib yig'labman. Qalbimdagi o'zi nima? Mehrmi yo nafratmi? To'g'risi o'zim ham bilmayman. Nima qilgan bo'lsalar ham otangda, tomiringda ularning qoni oqadi. Hammaning turmushida yaxshi yomon kunlar bo'ladi. Achchiq kunlar zahrini totli damlar tafti bosib ketarkan. Otam bilan onamning birga kechirgan shodlikka to'la onlari, quvonchli kunlari bo'lgandir. Nega ular faqat bir-birlarining yomon tomonlarinigina ko'rishadi? Nima sababdan faqat noxush kunlarnigina xotiralarda saqlab qolishgan? Qilgan xatolarini tan olib, bir-birlariga samimiy nigoh bilan boqish mumkin-ku. Nahotki bu shunchalar qiyin bo'lsa? Ularni muhokama qilishga bizning haqqimiz yo'q. Ota-onamiz biz uchun biri oy bo'lsa, biri quyosh. Ha, to'g'ri aytasiz. Yagona oy zimiston tunni nurafshon qiladi. Har bandaga hamroh bo'ladi, yo'lini yoritadi. Lekin bu dunyoda farzandlari yo'lini yorita olmagan, ularga umr yo'lida hamroh bo'la olmagan nursiz oy bor. U inson mening otamdir. Toshkent shahrida Ko'kcha mahallasi bor. Bu obod mahallada qancha oilalar tinch totuv hayot kechirishmoqda. Bomdod namoziga yo'l olgan qariyalar erta turib, orasta qilingan ko'chalardan guringlashib borishadi. Shu mahallada bir ayol yashaydi. Nabiralari qurshovida uning kunlari sho'x-shodon o'tmoqda. Bu ayolning irodasi metindan. Uni hayot atalmish dengiz to'lqinlari chayqatib pishitdi. Hayotidan biror marta nolimay, bugun 60 yoshni qarshilagan bu ayol gohida keng uyiga ham sig'may ketadi. Uning odamlar bilan suhbatlashgisi, do'stlar bilan diydor ko'rishgisi keladi. Shunda mashinasini o't oldirib, odamlar orasiga oshiqadi. U yaxshi yomon kunlariga guvoh, ota-onasining qadam izlari qolgan ko'chalardan o'tib borar ekan, umr daftarini varaqlaydi. Mashina rulini boshqarib borarkan, yo'lda qo'l siltagan kishilarga to'xtab manzillariga eltadi. Turli mavzuda suhbat qurib ko'ngil yozadi. Bu dunyoda armonsiz inson topilmasa kerak. Nazira opa yo'l chetida qo'l siltayotgan ayolni ko'rib sergak tortdi va darhol mashinani chetga olib tormozni bosdi. Xotirasi pand berib qoldimi? Kim edi-ya deb eslashga qiynaldi. Lekin yo'lovchi ayol uni darrov tanidi. Mashinaning orqa eshigini ochib, o'rindiqqa o'tirgancha kuldi. "O'rtoq, tanimading-a?" Yillar ikki dugonaning peshonasiga chiziqlar tortgan, sochlariga qarov sochgan. Ammo o'sha ko'zlar va ovozlar. "Hadicha, o'zingmisan? Topding. Seni ko'rar kun ham bor ekan-ku. Tog' bilan uchrashmaydi. Inson bir kun kelib uchrasharkan-da." Ikki dugona mashinadan tushib, bir-birlarini bag'rlariga bosgancha ko'rishdi. Dugonasi Hadichaning o'zgarib ketganini ko'rgan Nazira opa ko'ziga yosh oldi. "Bormisan? Diydor, yoshligingda, og'ir kunlaringda birga bo'lgan dardkashing bilan yillar o'tib ko'rishsang, bu tuyg'uni ta'riflab bo'larmidi?" Hadicha 30 yoshida 4 farzandi bilan yolg'iz qolgan dugonasini tez-tez yodga olardi. U dehqonchilik qilish uchun Toshkent tumanidan gektar yerni ijaraga olib oilasi bilan yashar va dugonasini ko'p eslardi. Ular yonma-yon yerda dehqonchilik qilib, ko'p dardlashishar, bir-birlariga yordam berishardi. Hadicha mana salkam 20 yil deganda dugonasi bilan uchrashdi. Asli Qrim tatari bo'lgan bu ayol oilasi bilan o'zining tarixiy vatani Qrimga ko'chib ketgandi. Tuqqan emas boqqan ona degandek borgan joyda yashay olmadi. O'zi tug'ilib o'sgan yurti sog'inchi uni O'zbekistonga qaytib kelishga majbur etdi. Kindik qoni tomgan tuproq isini qo'msadi. Qarindoshday bo'lib ketgan qo'shnilar suhbati xumor qildi. Hadicha eski hovlisiga qaytib kelgach, dugonasi Nazira yashagan mahallaga borib, uning qo'shnilaridan dugonasining yashash joyini surishtirdi. Topa olmadi. Bilganlar shahardan uy olib ko'chib ketgan deyishgach, Hadicha diydorini vaqt ixtiyoriga tashlab qo'ygandi. Mana nasiba shu kun ekan. Hadicha,
bu yerlarda nima qilib yuribsan? Ko'chib ketgansan deb eshitgan edim. Meni qo'yaver, keyin hammasini bafurja aytib beraman.